Good afternoon, everyone. Thank you for joining today's pre-match press conference of the AFC Cup interzonal final match between FC Nasaf and ATK Mohun Bagan from India. And now, head coach of FC Nasaf, Mr. Ruzukul Berdiev, and one of the key players, Kusnudin Alkulov, are here to answer your questions. Coach, could you share, please, with your expectations ahead of tomorrow's match? Avvalo assalomu alaykum barchaga. Raqiblar jiddiylashib bormoqda, chunki keyingi bosqichlardagi har bir raqib jiddiy bo'ladi. Biz Hindiston jamoasini o'rganganimizda bunga amin bo'ldik. O'yinlarini ko'rib, tarkibdagi o'yinchilarni ko'rib, trenerlik shtablarini ko'rib, raqibning jiddiyligini bildik. O'zlaring ham bilasizlar, raqibimiz Hindistonning eng yetakchi jamoalaridan biri hisoblanadi. Har bir davlatning yetakchi jamoasi albatta katta kuchga ega bo'ladi. Biz juda ham yaxshi o'rgandik jamoani, jamoamizni ham men o'ylaymanki yaxshi tayyorgarlikka olib bordik. Bunga o'zim aminman, jamoa 100% o'yinga tayyor. Faqat ertaga bizga juda katta maydonda mehnat va mahorat kerak bo'ladi raqibimizni yengish uchun. Men o'ylaymanki jamoamizdagi yigitlar barchasi tushunib turibdi, ham jismonan ham aqlan bu o'yinga tayyormiz. Thank you very much. Player, your comments please. Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Ertangi o'yinga keladigan bo'lsak, raqib jamoani yaxshi o'rganib chiqdik deb o'ylayman. Xudo xolasa ertaga yaxshi o'yin ko'rsatib, jamoamiz muxlislarini, yurtdoshlarimizni xursand qilishga harakat qilamiz. Thank you very much. Questions please. Sozimda aytishim ertaga nafaqat Hindiston bilan O'zbekiston klubini nimasini qilamiz, vaqtinida balki o'zbek mutaxassislari bilan ispan mutaxassislari o'rtasida ertaga qo'shnilarim biz baxtli tomosha qilishgan yerda bo'ladi, nasib bo'lsa. Man Hindistonni Super Ligasi mart oyida tugagan ekanda, endi to'g'ri oxirgi klublar o'ynagan, sizga qiyinchilik tug'dirmadimi jamoangizni yaxshi o'rganishga? Albatta, jamoani kam o'yin o'tkazgani o'sha sizga kamroq informatsiya bo'ladi. Lekin biz o'sha Afrikada o'ynagan 3 ta to'liq o'yinni ko'rib chiqdik. Undan tashqari yetakchi o'yinchilarni alohida o'sha roliklarini ham ko'rdik. Bu ozmuncha bo'lsa ham bizga informatsiya. Bilasizlar, ularning tarkibida yaxshi yetakchi legionerlar bor. O'sha Hindiston terma jamoasining a'zolari bor. O'sha uchun ularda o'yin amaliyoti bor, chunki ba'zi birlari terma jamoa bilan o'yinlarda ishtirok etdi. Keyin oxirgi paytda bilasizlar, ular Emiratda yig'in o'tkazdi. U yerda ham o'yin o'tkazganini bilamiz. O'sha uchun ozmi ko'pmi bizdan informatsiya bor. Qanchalik qiyinchilik tug'dirmasin, bizani asosiy vazifamiz keyingi bosqichga o'tish. Thank you. Next question please. Aha. Buna hazır yapayım bu oyuncuda katta ahmiyatı ile yani kaysi manada Uzbekistan'ın reytingi boyunca Afrika reytinglerinde 4. orunda durdu ve bizden keyinki Birleşik Arap Emirlikleri'ne de camasaya oynayın. Bana şakalar eğer biz arabamız tamam oynayıp olursa biz keyinki yerlerde Afrika Çempiyonlar Ligası'nda 2-2 ülkeyatımız kaptı. Shuni qanchalik his qilyapti jamoa, futbolistlar va murabbiylar? Albatta, bu taraflari ham bor. Mana ko'rib turibsizlarki, jamoamizni ertangi baholasa g'alabasi bizni futbolimiz uchun ham katta yutuqqa ega bo'lishimiz mumkin. O'sha reytingda bu o'yinlar orqali yosh o'yinchilarimiz tajriba orttirishi mumkin. Bu tarafi bor. Ikkinchi tarafdan o'sha klub moliyaviy tarafdan ham yutish mumkin. Hammasini biz tushunib turibmiz. Har bir o'sha aytilgan narsani o'rtaga qo'yayotganimiz yo'q, faqat biz ertangi o'yinda har qanday holatda ham biz faqat g'alaba uchun, o'sha muxlislarni xursand qilish uchun keyingi bosqichga chiqish uchun harakat qilamiz. Buni biz juda ham yaxshi tushunib turibmiz. Men o'ylaymanki, futbolchilarga ham buni yetkazdik. Ular bizdan ham yaxshiroq tushunib turibdi, his qilib turibdi. Marhamat. Raqib jamoasi tarkibidagi qaysi o'yinchilar sizga Albatta, aytishim kerakki, avvalo o'yinni yaxshi tashkil qiladigan jamoa. Chunki o'yinlari ko'rsatdiki, o'sha bir xil darajadagi o'sha o'yinchilar juda ham ko'p. Yaxshi darajadagi o'yinchilar ko'p.
O'sha uchun albatta kimdir alohida ko'rsatishi mumkin, kimdir ko'proq gol uryapti, legioner sifatida. Lekin umumiy qilib aytsak, jamoa yomon shakllanmagan, o'sha jamoa o'yinni ham yaxshi tashkil qilgan. Ko'proq ba'zida uzun to'plarni oshirish bilan harakat qiladi. Ba'zida bularga ham aytdik, o'sha britancha futbolda ko'proq harakat qiladi. Balki trenerlar o'zgargan, o'sha trenerlar balki boshqacha futbolda ham o'ynashi mumkin. Umumiy olganda, chunki ba'zi bir o'yinlarni ko'rganimizda o'sha sxemalarni ham o'zgartirib turganiga amin bo'ldik. Har bir sxemada ham o'sha jamoa yaxshi harakat qilyapti. O'sha uchun ertangi raqibimiz haqiqatda jiddiy, har xil holatda ham o'zini o'yinni ko'rsatishga yuqori darajadagi o'yinchilarga ega o'yinchilar. O'sha uchun alohida kimdir ta'kidlab o'tmagan bo'lardim, chunki to'rtta legioner bor. Hozir oxirgi paytda bilasizlar, legionerni ham almashdi. O'sha fransiyalik legionerni o'rniga hozir finlandiyalik hujumchini ular o'z jamoasiga taklif qilishdi. Bu o'yinchini ham biz o'rganib chiqdik. Oxirgi Shvetsiya Finlandiya terma jamoasini o'yinlariga ham taklif qilingan. Ozmi ko'pmi o'yinlarga qatnashib turibdi. Tajribali legionerlarga ega. Terma jamoa bilan zborlarga, yig'inlarga boradigan, xususan tarkibga to'liq o'ynaydigan o'yinchilar ham bor. Shuni ko'rsatib turibdiki, barcha o'yinchilariga alohida e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi. Marhamat. Alaykum assalom. Ertaga masalan, bugun sog'lig'iga sifatga maydonga harakat qilish. Boya raqib jamoa bosh murabbiy, asosdagi legionerlarning harakati hozir ayni paytda ko'ngildagi ketayotganini ham urg'u berib o'tdi va so'rab olmoqchi bo'lgan savolim ertaga xabaringiz borki, maydonda tezkor urilgan gol juda ahamiyatga ega. Ertaga Nasaf qanday hujum portalida o'ynaydimi yo legionerlarni barcha barchasidan imkoniyatlardan foydalanadimi va aloqalardan so'ramoqchi bo'lganim, hozir ichkarida vaziyat qanday, kayfiyat qanday, bolalar bir-biri bilan munosabat qanday? Ertangi o'yin menimcha ikki jamoani ham oldidagi asosiy maqsadi natijaga erishish. Bitta o'yindan iborat bo'lgan o'yinlarda ko'proq natija birinchi o'ringa chiqadi. Biz uyda o'ynaymiz, jamoa o'yinimiz yaxshi shakllangan. Bitta o'yinchiga suyanib qolmaymiz, chunki bizada o'yinlar ko'rsatyaptiki, bitta o'yinchi hech qachon bizning taqdirimizni yoki o'yinimizni biz tarafga hal qila olmaydi. O'sha uchun ertaga biz xuddi jamoa bo'lib, birdan bo'lib bir harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Juda ham tartibli o'ynashimiz kerak bo'ladi. Jarohatga nisbatan tezkorroq harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Albatta, barcha sirni ochmaymiz, lekin asosiy ertangi o'yin natija birinchi o'ringa chiqadi. O'sha uchun birinchi gol kiritamizmi yoki o'yin oxirida gol kiritamizmi, asosiy biz g'alaba uchun maydonda bor mahorat kuchimizni berishimiz kerak bo'ladi. Jamoada kayfiyat a'lo darajada, ertaga ham o'yinga tayyor deb o'ylayman. Xudo xolasa ertaga ham mazbur bo'lib, g'alaba qozonishga harakat qilamiz. Behzod. Bugun avvalo ertangi o'yindan jamoaga g'alaba yo'lini tilab qolamiz. Lekin 7-chi hafta borki, baribir katta musobaqa, mahalliy musobaqada ishtirok etish uchun zaxira o'rindig'i ham kuchli bo'lishi kerak. Hozirgi masalan imkoniyatdan kelib chiqib, tanlov kerak bo'lsa, bitta tanlov. Superligada ikkinchi o'rinni olasizmi, tanlaymiz yoki o'zbek kubogida chempionlikni deganda qayerni tanlagan bo'lasiz? Qiziq savol bo'ldi. Shundan. Avvalo yaxshi tilaklar uchun rahmat. Savol haqiqatdan ajoyib bo'ldi. Endi agar haqiqatni aytadigan bo'lsak, ko'proq e'tiborimiz o'sha Afrikaga qaratilgan. Bu uchun barcha imkoniyatga egamiz. O'yinlar ko'rsatyaptiki, biz bu Afrikaga zafar quchishimiz mumkin. Albatta, bu oson bo'lmaydi. Gapimning boshida raqiblar jiddiylashib bormoqda deb bekorga aytmadim. Har etapdan etapga raqiblar jiddiy bo'lib boraveradi, imkon qadar harakat qilamiz. Avvalo ertangi o'yinni biz yaxshi o'tkazishimiz kerak bo'ladi, keyingi bosqichga chiqishimiz kerak bo'ladi. Bu osonlikcha erishilmaydi. Lekin agar tanlash imkoniyati bo'lganda, kelinglar ikkalasiga ham harakat qilardik deb qo'yaylik. Chunki ikkalasiga ham imkoniyatimiz bor, shundan foydalanishga harakat qilamiz. Albatta, balki aniq javob bermagandirman savolingizga, lekin qisman o'ylaymanki, qisman javobimdan o'sha qoniqish hosil qildingiz. Rahmat. Marhamat, oxirgi savol. Sizlarga hozir ko'zlab aytdilarki, o'sha raqibni hurmat qilamiz.
men sizni holat bo'lmaydi, lekin avval bilan o'yinda maydondagi futbolchilar o'sha tasaffuslar to'g'rilgan bo'lgandan keyin o'yinni tashlab qo'ygandi va bu jamoaga qanday berish mumkin edi. Hozir jamoani ichida umuman futbolchilar orasidagi kayfiyat qanaqa raqibga nisbatan men sizni holatlar bo'lmayaptimi? Yana o'zim bilan sizga savolim. Avval bilan o'yindan keyin shunaqa xabarlar chiqdiki, oldida o'sha rahbariyat futbolchilarni rag'batlantirish jihatidan kamchiliklarga yo'l qo'ygan o'sha qanaqadir ziddiyatlar kelib chiqqan. Hozir o'shalarni barchasi bartaraf qilindi va qilindimi va tashkiliy ishlar yoki rag'batlantirish tomonidan so'raydi. Albatta barcha jamoani maydonga hurmat qilib chiqamiz, xohlasa bunaqa holat bo'lmaydi. Albatta bu o'sha savolni to'g'ri ta'kidladingiz. Bu savolga oldin ham javob beruvdim. Faqat ahal bilan emas, biz o'sha Tojikistonda bo'lgan o'sha guruh bosqichida ham bu holat kuzatilgan edi bizda. Bir taymda gol urib, ikkinchi taymda balki bir ruhiyat bilan bog'liqdir, lekin hech qachon har doim yigitlarga aytamiz, hisob qanday bo'lishidan qat'iy nazar bo'shashmaslik kerak bo'ladi. Chunki o'sha ahal ham bizga ko'rsatib qo'ydi, agar bo'shatsang, har qanday raqib seni jazolashi mumkin. Hindiston jamoasiga qarshi men o'ylaymanki, bunaqa o'sha xatolar takrorlanmaydi, chunki futbol shunaqa narsaki, futbolda avvalo raqibni hurmat qilishing kerak bo'ladi. Agar mensimaslik holatlari bo'lsa, futbol ham seni jazolashi mumkin, raqib ham turgan gap jazolaydi. O'sha uchun men o'ylaymanki, jamoaning ruhiy tayyorgarligini ko'p emas, oz emas me'yorida olib borishimiz kerak bo'ladi. Chunki ko'pi ham ta'sir qiladi. Ba'zida o'zlaring bilasizlar, haqiqatda o'sha ruhiy tarafdan juda ham qattiq tayyorgarlik ko'rib olsang, bu zararga ishlashi ham mumkin. O'sha uchun o'ylaymanki, buni me'yorida olib boramiz. Keyin o'sha holatlar bo'yicha aytdingiz, holatlar u yozilgan darajada emas edi. Oldin ham buni aytib o'tirdim, u albatta uni qo'shib yozishdi. Bizda u janjalli holatlar bo'lgan yo'q edi. Prosta o'sha tashkiliy masala yaxshi bo'lishi haqida gapirilgan edi, xolos. Ba'zi bir kechirasizlar, jurnalistlar ancha qo'shib yozibordi. Bu hamma gaplarga aytmoqchimanki, hamma gaplar yozilgan narsaga ishonishim kerak emas. U yozilgan narsalarni ko'pchiligi o'sha noto'g'ri narsalarni ham yozishdi. Chunki yozishdan oldin haqiqatda o'sha jarayonda bo'lishing kerak, buni aniq bilishing kerak. Taxmin qilib gapirish bu noto'g'ri narsa. Kattakon rahmat ishtirokingiz uchun. Ertangi uchrashuvda omad tilaymiz. Rahmat. Salomat bo'ling.